Xo'p, navbatdagi mavzumiz biznesga SMM necha oyda natija berishni boshlaydi. Bu narsa juda ham ko'p holatlarda shaxsan shu kungacha o'zimni ham qiynab kelgan mavzu. Ya'ni tadbirkor tomonidan beriladi. Misol uchun SMM xizmatini endi boshlaganmiz, strategiyani tuzdik, raqobatchi analizini qildik, SWOT tahlillari, 4P tahlillarini qildik, biznesni o'zini o'rganganmiz, mijoz patri tuzganmiz. Vaholanki endi kontent plan bo'yicha reklama rolik syomka olish jarayonimizda o'zi videolar qo'yishni boshlaganmiz. Bir hafta, 2 haftadan ichida o'z savol berishadi. Natija bo'lmayapti-yu, rahmatulloh. Qanchadan natija bo'ladi? Necha karra o'stiraverasiz? Videolarimiz boshdan aytdim-chi, ko'p prosmotr bo'lmayapti-ku. Men kutgandim sizdan million prosmotr sirazi bo'lishini, deydigan tadbirkorlar ham uchraydi. Как раз shunaqa tadbirkorlarga ham baraka topsin, Ibrohim Gulayam ustozimiz zo'r javob berib ketibdi va bu javob ko'plab endi sohaga kirgan SMM mutaxassislar uchun ham zo'r gapiribdi. Chunki ko'plab tadbirkor biznes egalarini qo'polga aytgan 80% marketingda ko'pchiligi tushunmaydi. Mahsulot ishlab chiqarishni biladi, xodim boshqarishni biladi, qisman kimga qanaqa sotishni biladi, lekin uni ijtimoiy tarmoqlarda, mediada qanaqa olib chiqish kerak, qanaqa sotish kerak, marketingda ko'proq tushunchasi yo'q. Mana shu natijasida kutuvni tez kutadi va SMM mutaxassislari ham oppoqmi, SMM mutaxassislarda ham ko'p holatlarda xato shunaqaki, katta kutub beraveradi. Tadbirkorga katta kutub berish kerak emas. Katta kutub berdingizmi, u yana ham tezroq kutishga harakat qiladi misol uchun. Uzoqda qolsa bir hafta 10 kundagi o'sish sirazi bilinadi deysiz. Xo'p, bir hafta 10 kunda sirazi o'tdi. Lekin tadbirkorni biznesida muammolarni o'rganmadingiz-ku. Yillar davomida xodimlari misol uchun o'sishdan to'xtagan. Shunaqa tadbirkorlar ko'rganman, biznesda xodimlari juda ham loqayd, o'zida ishlamaydi. Hatto boshliq buyurgan ishni ham vaqtida qilmaydi. Mijozlarga muomala qilishdi-ku, aytmasangiz ham bo'ladi. Ya'ni na reception bo'limi, na sotuv bo'limi yaxshi shakllangan, ular umuman yo'q. Ya'ni asosan ko'p holatlarda tadbirkorning o'zi mahsulotni o'zim sotaman, o'zim yaxshi sotaman, lekin uni ham xato kamchiliklari o'zi talaygina. Gaplashilgan mijozlar o'ylab ko'raman, maslahatlashib ko'raycha, keyingi hafta aytaveraman degan mijozlarning soni ham bir talay. Qayta aloqa chiqish umuman yo'q. Qaysi mijozga nima deyilgan, qachon gaplashish kerak, u tomonlama ham juda ham ko'plab muammolar talaygina. Shu muammolarni hali hal qilmasdan turib, как sotuv voronkasini teshiklari bor. Teshiklari xuddi misol uchun shu daraja kattaki, tushgan suvingiz oxiriga yetib bormaydi. Yon tarafdan teshikdan tushib ketadi. Mana shu muammolarni avvalambor hal qilish kerak. Bu muammolarni hal qilish uchun esa SMM xizmati emas, unga marketing xizmati kerak. Bu narsani tadbirkor tushunmaydi. Xuddiki SMMdan sirazi foyda olsam, SMM xizmatini sotib olsam, sirazi shu muammolar hal bo'ladi, sotuvlar ham karra oshib ketadi. Yo'q, sirazi o'sib ketish bu bo'lmaydi. Chunki katta o'sishga, katta hajmdagi sotuvlarga oldin biznesda o'zi ham, biznesmenning miyasi ham tayyor bo'lishi kerak, hurmatli kuzatuvchilar. Shuncha aytmoqchi bo'lganim, shu Ibrohim Gulayam ustozimizni bitta videoda ko'ringlar-da. SMMchini olyapsiz. SMMchida sirazi birinchi oydan menga klientlar ko'paytirib ber desangiz, nimadir noto'g'ri ketyapti. Ya'ni sirazi xotinga uylanib, ertasi kun menga bola tug'ib ber deganga o'xshaydi. Bunaqa qilmaymiz. Tug'magandan keyin cho'ta bu xotin tug'mas xotin. Bo'lmaydi unaqa narsa. 9 oy kutish kerak bo'ladi. SMMchi ham sirazi kelib turib, sizni ishxonangizni bittada o'rganib, sirazi zo'r rezultat bera olmaydi. Shuni tushunish kerak bo'lsa. Dunyoni mana degan powerni olib keling. U power 100 yillik power. Olib kelib, davay, bizga O'zbekistonni Toshkent oshini yoki Samarqand oshini yoki Buxoro oshini zo'r pishir, sen powersan ku desangiz agar, u bu narsani o'rganguncha bilmayman qancha vaqt kerak bo'ladi. To'g'ri aytaman? Vaqt kerak bo'ladi. Power bo'lsa bo'lmasa. Davay, bitta pishirishingda zo'r osh pishirishing kerak desangiz, qila olmaydi. Shuni tushunishimiz kerak. Xo'p, mana qisqacha Ibrohim Gulayam ustozimiz ham SMMchidan katta kutuvni sirazi kutmang. SMM xizmatidan foydalanish bu misoli bir yangi novdani yerga ekkandek gap. Siz ekishingiz bilan novda sirazi katta natija berib qo'ymaydi. Unga oylab, yillab mehr parvarish kerak bo'ladi. O'rtacha holatda SMM necha oyda natija beradi deydigan bo'lsangiz, o'rtacha holatda SMM xizmatlari 3 oydan 6 oy vaqt mobaynida natija berishni boshlaydi.
sifatli organik holatda sotuvlaringiz, brendingiz imidj shakllanib boshlaydi. Endi sizga sirazi tez natija kerak, tez sotuv kerak, mijozlar oqimi kerak deydigan bo'lsa, sizga qo'shimcha ravishda pulli reklama xizmati yordamga keladi. Ya'ni bu nima desangiz, bu targeting. Ya'ni Instagram, Facebook, Telegramda maqsadli auditoriyaga yo'naltirilgan pulli reklama xizmati. Ya'ni organik emas, pulli reklama xizmati orqali mijozlarni to'g'ridan-to'g'ri kontakt ma'lumotlarini jalb qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni SMM'ning o'zi katta sotuvlarga, misol uchun katta natijalar qilishiga vaqt kerak bo'ladi. Hurmatli o'quvchilar, e'tibor bering, vaqt kerak bo'ladi. Lekin sizga tez natija kerak bo'lsa, albatta qo'shimchasiga targetdan ham ozgina biznesingizni siylab turing. Ko'p tadbirkorlar hattoki targetdan ham juda qisadi. Eng misol uchun yaxshi sotuv keladigan, yangi mijoz keladigan oqimi bu, ya'ni pul to'lashi kerak bo'lgan bo'lim bu, misol uchun yangi mijozlarda endi. Yangi mijozlar oqimi qayerdan keladi? Yangi mijozlar oqimi marketing bo'limi, SMM sohasida, SMM bo'limidan keladi. Har bitta biznesda buxgalteriya bo'limi, sotuv bo'limi, qanaqadir qorovullar bo'limi deysizmi, har xil bo'limlar bo'lgani kabi marketing bo'limi ham bor. Lekin ko'p bizneslar marketing bo'limini o'zi ham yo'q. Bo'lib ham marketing bo'limiga e'tibor berilmaydi. Vaholanki ko'proq e'tibor berish kerak bo'lgan joyi bu albatta marketing bo'limi. Ana shu bo'limdan kattaroq sotuv keladi, yangi mijozlar keladi, pul to'lashi mumkin bo'lgan mijozlar o'sha yerdan keladi. Va target reklamaga pulni qisadigan tadbirkorlarga hayron qolaman. Bu xuddi misoli nimaga o'xshaydi siz? Misoli cho'ntagiga kelishi mumkin bo'lgan pulni yo'lini qisadigan, yopadigan tadbirkorga o'xshaydi. Target bu sizga yangi mijozlar oqimini olib kelib beradi. Yangi sotuvlar qo'shimcha daromad manbai hisoblanadi. Va shunga $5 yetadimi ekan? $2 yoqsa nima deysiz? Bo'lib ham katta tadbirkorlar, misol uchun korxonasi katta, shu kungacha misol uchun Optimga ishlaydigan tadbirkorlar ham bordi. Ya'ni yangi mijozni xuddi $2 ga yoqsa butun O'zbekiston ko'radiganda. Yo'q, siz qanchalik kamroq summa to'g'ri boshlanishiga sinov testli holatda $2, $5 target yoqish kerak. Lekin bu ham o'ziga yarasha natija beradi. Kattaroq hajmda sotuv qilmoqchimisiz? Birinchi biznesda o'zingizni kamchiligingizni to'g'rilang, sotuv bo'limingizni to'g'rilash kerak. Mahsulotlar produkt ustida ishlash kerak, dastavka bo'limida ishlash kerak. Va resepsiondagi xodimlarni ham yaxshi o'qitish kerak, qayta sotuvlarga o'qitish kerak. Hammasini to'g'rilagan holatda targetga, yangi ko'p sotuv kerakmi, targetga bosish kerak. Va ba'zi bir tadbirkorlarda kulgili holatlar bo'lib qoladi. Bir tadbirkorga perigori paytida shu SMM xizmatini sotganmiz va target yoqib berasizlarmi dedi. Sal tushunchasi bor ekan, aka, targetni ushbu xizmatimizda xohlagancha target yoqib beramiz aka. Ya'ni 4 marta target yoqish bo'lsa eng arzonroq tarifimizda sizga misol xohlagancha target reklamani yoqing degan paytingizda reklama kreativlarini misol uchun 6 ta 10 tagacha yaratib olamiz va o'sha kreativlar asosida eng kamida testli holatda tinimsiz target reklamani yoqib, lidlar oqimini keltirib beramiz. Target muammoga yoqib beraveramiz aka degandim va bu gapimga men afsuslandim. Mana shu yerda men juda katta xato qilgan ekanman. Ya'ni nima deganman? Ya'ni bu gapning orasida men tadbirkorga reklama xarajatlarini aynan siz to'laysiz. Bu reklama xarajatlari Facebook men chiqargan platforma emas. Uni to'g'ri nastroyka qilib, to'g'ri sozlab, to'g'ri metrikalari bilan sozlab, kerakli reklamani rolikni olib, joylashtirib, yoqib berish bizni bo'ynimizda. Lekin uni ommalashtirish, promotion qilish bu Facebookning uslugasi. Unga uslugasiga biz to'laymiz. Va uni xarajatlarini men emas, siz to'laysiz deb aytmaganim ekan. Va kun oxirida reklama roliklar hammasi tayyor bo'ldi, boshqa ishlar bo'ldi va viza kartasi ham bor ekan. Tadbirkorda aka viza kartaga hech bo'lmasa bir $20 tashlab qo'ying, testli holatda reklama yoqishni boshlayman deganimda va tadbirkor nimaga men reklamaga pul berishim kerak? Axir siz aytdingiz-ku, target reklamani pulini siz ko'tarasiz. Pulni yoqib beraman dedingiz-ku dedi. Bu dedi men tinglab haligi peroga chiqqanda chingillaydi-yu, hayron qoldim. Aka, siz targetdan umuman foydalanmaganingiz qolib, target nimaligini ham uncha tushunmas ekansiz. Keling, men sizga tushuntirib o'taman. Target o'zi nima deb daskanalni noldan tushuntirdim. Va mana shu yerda o'zimning aybim bo'ldi. Tadbirkorning bilim darajasi katta gaplarni gapirganiga,
Ibrohim Gulni ham kuzataman, buni kuzataman deganda men fikrlashi, dunyoqarash ancha oldinda rivojlangan deb o'ylagandim, lekin tushunchasi sal kamroq ekan. Boshqatdan noldan SMM o'zi nima, target o'zi nima. Oddiy misol biz tasavvur qiling, mashina usta bo'ladigan bo'lsak, mashinangizni taqat urib oladigan bo'lsangiz, misol uchun bufer ketdi, fara ketdi, yana qayerlarga ketdi, kraska bo'ldi va holanki shu joylarda misol uchun ustaga olib bordingiz, kuzovchiga. Va kuzovchi ko'rdi, aka, примерно bu $1000 ga bitadi aka. Ha necha kunda? 10 kunda kelsangiz, tayyor holatda almashtirib, chiroyli o'zini holatda qilib beraman. 10 kunda tayyor qilib beraman deb va $1000 dedi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, o'sha $1000 pulingizni berdingiz, lekin u $1000 sizni farangiz uchun yoki buferlaringiz uchun, qo'shimcha detallar uchun emas. U o'sha kuzovchini nimasi uchun? Xizmat haqi uchun berilyapti. Tasavvur qiling. Endi qolgan detallarni nima qilasiz? Birga usta bilan borib, tanlab, o'zini gulidan, o'zini original faralaridan, original bamferlardan birga olib kelib berasiz. Va ana shu holatda e'tibor bering, detallarni ham ustaga olib ber demaysiz-ku, to'g'rimi? Xuddi shunaqa deb tushuntirib berganimdan keyin, ha, bo'ldi. Demak, reklama xarajatlari, blogerga beradigan reklama xarajatlari, televideniyega mabodo bersak, misol uchun, kelgusida xudo xolasa, mass marketingga unga ham xarajatlar mendan ekanda deb tushungandan keyin, da, aka, shunaqa bo'ladi deb tushuntirib, keyin ishni boshlaganmiz. Shuncha aytmoqchi bo'lganim, haqiqatan tadbirkorlarda ko'p emas, tushunadigan, dunyoqarashi keng, fikrlashi yuqori, kelajak ko'ra oladigan, faqat bugun bilan emas, ertadan ham ko'radigan tadbirkorlarimiz ham juda ham ko'p. Fikrlash ancha yuqori. O'zida ishlaydi, kitob o'qiydi. Shu katta tadbirkorlarda Ibrohim Gulli ham, Alisher Isayev so'zlarimizni kurslarda ko'pchiligi o'qib, dunyoqarashi kengayganlar ham ancha-muncha, talaygina. Bu juda ham kuchli, xursand bo'ladigan holat. Toshkentdagi Akbarich showroomda rahbari bilan ishlaganimizda juda ham xursand bo'lgandim shaxsan. Bunaqa tadbirkorni ikkinchi marta ko'rishim. Ya'ni nima deganda, men asosan kreativlar va targetini yoqib berishga kelishganman. Targetlarni yoqib berganimda lidlar tushishni boshladi. Lidlar masalan $5, $7 tushayotgan lidlar Akbarich eshigiga $2 ga tushirdik. Va gaplashganimizda lidlar sifatli, ism familiyasi to'g'ri, o'sha Toshkent hududidan olish niyati bor, qurilish ketyapti. Haqiqatan misol uchun chaqiryapti, keling deb zamir qilamiz deyapti. Lekin sotuv bo'lmayapti. Masalan, bir haftadan beri lead tushyapti, 2 hafta bo'ldi, atiga bir dona sotuv bo'ldi, rahmatulloh. Men ko'p sotuv qila olmadim, lekin leadlar zo'r kelyapti. Men o'ylab turgandim, hozir aniq aytadi, tadbirkor, rahmatulloh, siz leadlaringiz sifatsiz, yaxshi lead kelmayapti. Biz sota olmadik. Endi nima qilamiz deb men aytsa kerak, aytdim misol uchun menga to'nkazsa kerak deb turgandim. Bir payt tadbirkor, rahmatulloh, leadlaringiz zo'r, yaxshi, zo'r kelyapti, haqiqatan oqim yaxshi kelyapti, faqat ayb o'zimda. Qanaqa ayb ekan aka desam, meni sotuv bo'limim yaxshi ishlamayapti. O'zimda zamirchi ustalarim mijozni og'irlig'ini o'rganib, yaxshi sotuv qila olmayapti. Call centerim ham yaxshi emas. Yo almashtirishim kerak, yo o'qitishim kerak ekan. Mijoz boryapti, o'sha hisobda misol uchun 850 millionlik sotuv bo'lishi kerak edi, lekin o'sha 850 millionlik hozir faqat mana o'lgur daftarda, mana shu daftarda 850 million pul bor, o'lchab kelingan, zamirlar olingan, lekin u pul ola olmayapmiz biz. Ko'pchiligi misol uchun novza ishlarga boramiz, rasturovchi ishlarga boramiz deydi, vaholanki ushlab qola olmayapmiz. Ya'ni sotuv bo'limimiz o'qitishimiz kerak ekan deb aybni o'zidan oqtardi. Men juda ham xursand bo'ldim. Gap yo'q aka, menda muammo yo'qmi-ki? Yo'q, sizda muammo yo'q edi. Shunaqa gaplar. Shuncha aytmoqchi bo'lganim, hurmatli tadbirkorlar, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun endi ishni boshlayotgan o'rta va kichik biznes egalariga tavsiya beramiz. Biznes bo'yicha endi boshlayotgan tadbirkorlarga, endi o'zimiz katta tadbirkor emasmiz, lekin marketing bo'yicha albatta tushunchasi bo'lishi kerak ekan. Chunki ertaga sizni agar tajribangiz, marketing bo'yicha kitob o'qimagan bo'lsangiz, SMMda marketingni umuman tushunmasangiz, sizni shu marketing sohasi mutaxassislari bemalol aldab ketadi. Bemalol pulingizni oladi, kiydirib ketadi, va'dalar berib, qop-qop anaqalarda va'dalar berib, ishingizni qilmasdan ketib qolish holatlari, shunaqa holatlarga tushib qolasiz. Va nima so'rashdi, nima talab qilishni bilmaysiz.
o'zi nima xizmat sotib olayotganingizni bilmaysiz. Hamma SMM qilish kerak ekan desa, bo'ldi SMM olib ket, chaqirtir, ishlaymiz, boshlaymiz. Unda nima talab qilish kerak? Nima vazifalardan iborat? O'zi nima ish qiladi? Qanaqa kutuvlar qilish kerak? Shu narsalarni o'zingiz bilmasangiz, albatta sizni aldab ketish juda ham oson bo'ladi. Shuncha aldanib qolmaslik uchun tavsiya beramiz. Bundan oldin bir zo'r kitob bor. Ya'ni samaradorlikni oshirishda 21 yo'li degan kitob. O'sha kitobni o'qishni tavsiya beraman. Bu bir haftada o'qib qo'ysangiz bo'ladi. Kichkina kitob. Ikkinchisi, savdogarlar ustozining birinchi, ikkinchi qismlarini o'qish juda ham zo'r kitob. Menga shaxsan o'zimga yoqqan. Pul masalasi, oldi-berdi masalasi, xodimlarni boshqarish, halollik bo'yicha ham zo'r ma'lumotlarni berib o'tgan va yana bir ma'lumot, bir varaqli marketing reja kitobini ham tavsiya beramiz o'qib chiqishda. Va yana bitta zo'r kitob, Ibrohim Gulyamov, hozir rasmini qo'yib ketamiz. Biznesdagi 99 ta xato va unga yechimlar nomli kitobi. Shaxsan o'zim sotib oldim va o'qishni boshlaganman. Ushbu kitobni o'qishni tavsiya beraman. Zo'r kitob. Xodimlarni olishdagi, ishdan haydashdagi, marketing o'zi nimaga javobgar, qayta sotuvlar qanaqa qilsa bo'ladi, qarindoshlar nimaga ishga olish kerak, nimaga ishga olish kerak emas, moliya bo'limi, buxgalteriya bo'limi, hammasi haqida ko'plab ma'lumotlarni, zo'r ma'lumot berib qo'ygan. Agar siz qimmatga $2000, $3000 kursga pul to'lab o'qishga hozirgi holatda masalan sharoitingiz bo'lmaydigan bo'lsa, tavsiya beraman. Ushbu kitobni bo'lsa 70 ming, 100 ming so'mga turadi. Shu kitobni mehr bilan vaqtingizni sarflab o'qing, ma'lumotlarni oling va biznesingizda qo'llang. Juda ham kerakli ma'lumotlar olasiz. Kursda misol uchun o'sha ma'lumotlarni detalliroq qilib gapirib berishadi. O'sha gapirib berganingiz uchun ham siz jaraq pul to'laysiz. Undan ko'ra keling, o'sha beminnat kitobni o'qing. O'sha insonni yillar davomida qilgan xatolarini, qilgan tajribalarini yozib chiqqan shu kitobga. Prosta olish kerak, o'qish kerak, foydalanib qo'llash kerak. Shunaqa gaplar do'stlar, e'tibor bilan shunchalik kuzatganlaringiz uchun hammaga rahmat. Aytgancha shu kabi foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Albatta bu bizga qo'shimcha kuch beradi, energiya beradi, motivatsiya beradi. Yana ham shu kabi foydali ma'lumotlarni ulashib borishimiz uchun va izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Shu aytib o'tilgan videoda aytgan fikrlarim to'g'rimi? Siz ushbu holatlarda bo'lganingizda nima qilardingiz? Izohlarga yozib qoldiring. Hammaga rahmat.